Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'tgan 2023 yil davomida tadbirkorlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish borasida biznes ombudsman tomonidan amalga oshirilgan ishlar xususida to'xtalib o'tmoqchiman. O'tgan yilda biznes ombudsmanga tadbirkorlardan jami 18168 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, murojaatlar xususiyatlari bo'yicha tahlil etilganda 19% soliqqa oid, 14% sud qarori va ijrosiga oid, 13% yer, kadastr va arxitekturaga oid, 12% bank va kreditga oid, 8% infratuzilma va boshqa masalalarga oid murojaatlarni tashkil etadi. O'tgan davr mobaynida tadbirkor virtual ofisi axborot portali orqali kelib tushgan murojaatlarni ko'rib chiqish natijasida tadbirkorlarga 19.6 milliard so'mdan ortiq kredit ajratilishi, 10.3 milliard so'm miqdorida asossiz to'langan soliq summalarining qaytarilishi, 3.7 milliard so'm pul mablag'lari undirilishida amaliy yordam ko'rsatildi. Joriy yilda tadbirkorlar faoliyatida o'tkazilgan tekshiruvlar qonuniyligi monitoring qilinganda 19 ta nazorat organi tomonidan 5034 ta noqonuniy tekshiruv o'tkazilganligi, 21 ta nazorat organi tomonidan 14533 ta holatda tekshirish o'tkazish tartibi buzilganligi aniqlangan. Qonun buzilishi holatlari bo'yicha 1303 nafar mansabdor shaxsga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. 70 nafar xodimga intizomiy jazo choralari qo'llanildi. O'tgan 2023 yilda shuningdek tadbirkorlik faoliyatiga oid qonunchilik ijrosi bo'yicha 8 ta nazorat organida o'rganishlar o'tkazildi. O'rganishda 7328 ta qonun buzilishi holatlari aniqlanib, 9 ta taqdimnoma, 1140 nafar mansabdor shaxsga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. 68 nafar shaxs intizomiy javobgarlikka tortilgan. O'tgan 2023 yilda biznes ombudsman tomonidan tadbirkorlarning huquqlarini himoya qilish borasida jami 3387 ta ta'sir chorasi qo'llanilgan bo'lib, shundan 33,5 milliard so'mlik 122 ta da'vo ariza va shikoyatlar kiritildi, 113 ta taqdimnoma, 49 ta xulosa, 23 ta ogohnoma va 3088 ta ma'muriy bayonnomalar qo'llanilgan. Natijada sudlar tomonidan 21.4 milliard so'mlik da'vo tadbirkorlar foydasiga hal etildi va 79.6 milliard so'mlik hisoblangan qarzdorlik bekor qilingan. 16 ta qaror haqiqiy emas deb topilgan. Shuningdek, kiritilgan taqdimnomalar asosida 140 nafar mas'ul shaxs intizomiy javobgarlikka tortilgan. Hurmatli tadbirkorlar, agarda faoliyatingizda davlat organlari tomonidan asossiz aralashuvlarga, to'siqlarga uchrayotgan bo'lsangiz, biznes ombudsmanga murojaat qilishingiz so'raladi. E'tiboringiz uchun rahmat.